Salom dostlarım, siz Dahshat kanalidasiz va men Amirbek Nurmuhammedov. Dastin Parini jangdan keyingi press konferensiyasini sizlarga sifatli qilib tarjima qildim. Pari javoblari juda ham ta'sirchan chiqqan va albatta sizlarga bu ta'sir qiladi. Buni ustiga men yaqin uxlab turdim va ovozim shu atmosferaga mos. Shuning uchun dublyaj maksimal zo'r chiqqan. Yangi bo'lsangiz iltimos kanalga obuna bo'ling. Chunki biz 100 ming obunachini iloji boricha tez yig'moqchimiz va aynan siz bunga yordam bera olasiz. Va bu video 1000 like yig'sa, Habib ham xuddi shunaqa press konferensiyasini tarjima qilaman. Hammasi sizlarga bog'liq do'stlarim. Tushunganingiz uchun katta rahmat. Dastin, men oldingda turibman. Men bilaman, seni bugungi natija qoniqtirmadi va bu haqda aynan nega shunaqa bo'lganligi haqida hali ko'p o'ylaysan. Lekin sen bizga ayta olasanmi, Habib senga klietkada aslida nima degandi? Habib yaxshi jangchi. U jahon chempioni. Balki men bundan-da ko'proqiga loyiq edim. Men bu jangdan katta narsa kutgan edim. Men juda ham qattiq tayyorlangandim. Men undan nimani kutgan bo'lsam, u hamma narsani qildi. Balki men o'zim bilan yolg'iz qolganimda mag'lubiyatni o'zim ayblarman. Lekin bu narsani men oilam davrasida unutishga harakat qilaman. Balki men kletkani oldida bo'lgan paytlarim, men ko'tarilish uchun ko'proq kuch sarflashim kerakmidi? Bu savollar meni umrim oxirigacha qiynaydi. Men u raundlarda g'alaba qozonishni bilar edim. Takedownlar o'tkazib, dominirovat qilishni kutgandim. Men u qanaqa zaiflashib borayotganini sezardim. U jangdan oldin 3, 4, 5-chi raundni men olaman deb o'ylagandim. Birinchi 2 raundda men taslim bo'lish rejam yo'q edi. Men qiyin bo'lishini bilar edim va men har safar har raunddan keyin burchaga qaytayotganimda men ko'p zarba olganimni his qilardim. Uni zarbasidan keyin qon oqish boshlanmadi. Men jang qanchalik ko'proq davom etsa, men ham imkoniyatlarim shunchalik ko'p bo'ladi deb o'ylagandim. Lekin tushunasizmi, bu jangda har safar noodatiy narsa sodir bo'ladi bu yerda. Ishlashim bo'yicha 2-chi raundda Saunga yaxshigina zarbalar berdi va undan keyin giletina bo'ldi. Nima deb o'ylaysan, o'shanda g'alaba qanchalik yaqin edi? Giletina juda ham chuqur edi, lekin men umrim oxirigacha nega fulgar qilmaganligimni o'ylayman. Men uni faqat bitta oyog'im bilan ushadim va chiqishga muvaffaq bo'ldi va giletinadan chiqib ketdi. Menga o'shanda fulgar kerak edi. Men bu narsani nega qilmaganligimni to'g'ri bilmayman. Men uni korpusini ikkala oyog'im bilan ushashim kerak edi, lekin men bu ishni qilmadim va chiqib ketdi. Tempo pasaytirdi. Va men urganimda bilmadim, balki takedown qilishim kerakmidi. Stoykada men hech nima qila olmayganimdek tuyulardi. Stoykada u juda ham noqulay raqib. Aplikotlarga u boshini tushirardi. Men 10 stoykaga o'tmagunimcha unga zarba bera olmadim. Stoykada faqat zarba almashlar bo'ldi. Bittalik zarbalar egiladi va men tizza qo'yaman yoki aprikot qilaman. Men ritmni ushlay olmadim. Va u ortga yurayotganda men kombinatsiya va zarbalar tushirishim qiyin bo'ldi. Bu narsalar xuddi juda ham ko'p bahonalarga o'xshaydi. Lekin bu jangga men tayyor edim va shuni his qilsam, juda ham qiyin bo'libdi menga. Men bilaman, sen bu haqida o'ylamayapsan, lekin Habib jangdan keyin seni xayriya fondiga yordam beraman deb aytdi. Men buni sen eshitdingmi, yo'qmi bilmayman, lekin Dana ham bu narsani qo'llashni aytib o'tdi. Bilasizmi, bu juda ham ajoyib. Chunki bu ko'p odamlarga yordam beradi. Biz Ugandada quduqlar qazdik va men ishonamanki, bu sarmoyalar bizning ishimizni oxirigacha yetkazadi. Quyosh batareyalari va suv jamlanadigan bino quramiz. Bolalar uyini qurib, maktab ham tashkil qilamiz. Men juda ham faxrlanaman. Men chempion bo'lib bu yerga qaytishni xohlagandim. Men o'zimni singandek his qilaman. Men bu hamma narsani qadrlayman. Bu fond etmoqman. Fond o'sishda davom etadi va men bundan minnatdorman.
U sanga katta bosim ko'rsatmadimi? Chunki u bilan urushgan boshqa jangchilar Xabib bilan bitta ritm ushlash qiyin deb aytishgandi. Yo'q, men bilan bunaqa bo'lmadi. Men bilan hammasi yaxshi kechdi. Ikkinchi raundda sen Xabibni yomon xavotirga solding. Nima deb o'ylaysan? Sen o'shanda Xabibni yutishing mumkinmidi? Ha, Xabibga yaxshi zarba tushirganimni ko'rdim. U yaxshi ish qildi va hech nima bo'lmaganday vahimaga tushmasdan o'zini erkin tutdi. Lekin men uning oyog'ini sal chalkashib ketganini ko'rdim. Men zarbalar unga urishim qiyin bo'ldi. Men takedownlardan qo'rqib uzoqdan zarbalar bera boshladim. Men o'shani kombinatsiyalar qilib oyoq bilan ham ishlashim kerak edi. Men eslashimcha, stoyka o'zgartirayotganimda uni cross bilan qattiq urdim. Lekin kuchli zarbalar vaqtida u har safar orqaga qochardi. Keyin bo'lsa men o'ng stoykadan 10 ta zarba berdim va uni hayron qoldirdim. U juda ham yaxshi qochardi va xotirjamlikni saqlar edi. Lekin men har doimgidek oxirgacha bormadim. Zarbalar va orqaga harakat qildim va undan keyin menimcha tizza bilan unga zarba berdim va menimcha bu tizza bilan zarba uni ham hayron qoldirganiga ishonaman. Lekin bilasizlarmi, bu kamlik qildi. Tushunasizlarmi? Sen ozgincha vaqt dam olaman deding. Sani karyerang bu yog'iga nima bo'ladi? Mujik, hozir bu narsa haqida o'ylashni ham qiyin. Bu mani 41-chi jangim edi. Men endi 30 yoshman va mani karyeramda bo'lmagan narsani o'zi qolmadi. Bu juda ham bu yog'iga nima bo'ladi, men bilmayman. To'g'risini aytganda, men bu jangga tayyorlanayotganimda bu taqdir ekan deb o'ylardim va unga g'alaba bilan qaytishimga ishongandim. Men hozir hatto sizlarning oldingizda ham yig'lashni davom etyapman. Men uchun bu juda ham muhim edi va bilasizlarmi? Bunaqa jang o'tkazish, men jang davomida har bir raundni hisoblar edim va g'olib bo'laman deb o'ylagandim. Lekin u shunchalik vaznini to'g'ri ushlab, ritmni ushlaydiki va tepadagi pozitsiyada juda ham kuchliki, uni kuchi lekin orttirib yuborilgan. Men undan-da kuchliroq jangchilar bilan urushganman. Lekin uni balansi, ritmi juda ham yaxshi. To'g'risini aytganda bugun men Amerikaga chempionlik yo'l olaman deb o'ylagandim va bu narsani va mag'lubiyatni tushunib yetish juda ham qiyin. Men uyga qaytib ayolim bilan gaplashib ko'raman. Men bilaman, men bundan-da ko'proq narsa qo'limdan keladi. Jangda tayyorgarlikda qanday bo'lsa, xuddi o'shunaqa bo'ldi. Lekin men faqatgina urushish uchun urushmayman. Men chempion bo'lish uchun urushar edim. Bunaqa imkoniyat hadib ham kelavermaydi. Men uyga boraman. U yerda bo'lsa o'ylab ko'raman nima qilish. UFC'da seni ham juda ham yorqin karyera kutyapti. Bugun sen juda ham zo'r urushding va seni urushingni kuzatish juda ham zavqli bo'ldi. Shuning uchun boshingni baland ko'tarib oldingi urushda davom et. Sen juda ham zo'r jangchisan. Uyingga bor, ozgincha dam ol. Senda UFC'da juda ham katta kelajak bor. Asosiysi siqilma. Fighter, just go home, rest a little bit. God have a good future for you and the UFC. Don't worry. Thank you, man. Rahmat senga. Men ham bu vaziyatda aynan shunday o'ylayapman. Lekin umrimning oxirigacha men o'zimdan bundan-da yaxshiroq qilish qo'limdan kelarmidi? Takedownlardan qochib yaxshiroq natija ko'rsata olarmidim deb so'rayman. Bu savollarni men o'zimga beraman. Lekin oldin ham mag'lub bo'lganman-ku. Salom Dastin. Bu jangda oldingi press konferensiyada Xabib sani maqtagan edi va o'shanda u undagi bosim sanda umuman bo'lmaganligi haqida gapirgandi. Sen shu haqida nimadir deya olasanmi? What is that like, Habib's pressure? Men oldiroq aytganimdek, uni kuchiga ko'proq baho berib yuborishgan. Lekin ritmi bilan juda ham yaxshi holatda. U kletkada zahvatni almashtirayotgan va men unda yaxshi oyoqlar va bel borligini bildim. Va u juda ham katta bosim berardi. Juda ham katta bosim.
Jangda hammasi yaxshi bo'ldi. Jangga tayyorlanish va Vestagonga ham juda ham yaxshi o'tdi. Lekin hech qanaqa qilib o'zimni oqlamayman. Habib bu jahon chempioni. Hammalarga rahmat bo'ldi.